Bunaqalari qaytda bor, mana sementalni zo'ridan qidirgan aka-uka, do'sti, birodarlarimizga, hojatda hojonalarimizga mana zo'rlardan, yaxshi joydan, yaxshi insonlardan chiqaramiz bugun. Mana bu yerda mana sementalni yuzga yuzlardan ham bor, mana gibridlardan, shved xunajinlar. Xudo xohlasa bugungi videoyimiz bomba bo'ladi. Bu gibrid qaranglar, mashalloh. O'ta go'zal ekan. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani O'rta Shahrixon mahallasida. Bugungi sanamiz 2025-yil 16-sentyabr hafta kuniga seshanba. Bo'lmasam, obunachilarimiz kuttirmasdan videoni boshlayveramiz. Assalomu alaykum Jahongir aka. Yaxshimisiz aka? Tinchmisiz? Tinchmisiz? Rahmat aka. Rahmat, zo'rlardan olib kelibsiz aka bugun. Obunachilarimizga xudo xolasa mana Mashalloh, stakan, tuyoq, baqbaqalarini qaranglar, tomog'ini tagigacha ekan. videodan maza qiladi Ilhomjon. Iloyim aka, aytganingiz kelsin, bo'zayda qaranglar. So'raganlar ko'p bo'ldi. Xudo xolasa sizlarga olib keldik, xudo xolasa Ilhomjon. Aka, xudo xohlasa toza. Tozasidan xudo xolasa. Necha oylik bo'ldi bu Jahongir aka? 2 oydan o'tib qolgan. Aka, video davomida boshida aytaylik aka, dastavkalari qaygacha? Vodiy bo'ylab dastavka beramiz. Vodiy bo'ylab dastavkalari bor. Vohalarga ham kelishamiz aka. Kelishilgan holat, telefon qilishda xudo xolasa kelishamiz. O bo'zayda qaranglar, bo'zayda olgan odam maza qiladi-yu buni. 2 oydan o'tib qolibdi. O'tgan. Charchabda endi kelibdi aka. Endi keldi. Nech pul endi bu? Narxi qiziq aka. Xudo xolasa sen obunachilarni kuttirmasdan Orqalarini narxlarni aytaveraylik. Narxi 8 million berishsiz. 18 million. 18 18 million kami bor. Toza semental mana. Orqalari pachka bo'lib yotibdi. 2 oydan o'tib qolgan. Olib boravering aka, keyingilarni boshlaylik endi. Jahongir aka bugun zo'rlaridan olib kelibsiz aka. Mana xudo xolasa Mana semental so'ragan ishqibozlariga mana orqasidan. yuzga yuzidan orqalarini qaranglar, pachka bo'lib yotibdi orqalari. Obunachilarimizga xudo xolasa ilimdan. Mana semental so'ragan aka-ukalarimizga, hojatda hojonalarimizga mana tozalaridan kelibdi. Qarang bellarini. Oyoq qo'li uzun, stakan tuyoq, orqalari pachka bo'lib yotibdi. Ko'p yotibdi. Oyga odam maza qiladi xudo xolasa. Aytganingiz kelsin aka. Necha oylik bo'ldi bu Jahongir aka? Bu 2,5 oylik bu ham. 2,5 oylik bo'zay. Ha. Malades, yaxshi. 2,5 oyliga yaxshi natija. Emuradi. Sigir ham emoradi. Emuradi. O'tam yoradi. Mana sigiri borlar olib qo'shib qo'ysa ham bo'laveradi. Yana 3-4 oy emizsa 30 million, 35 million narx aytishyapti bunaqalarga. Mana bo'zay. Ishqibozlariga, so'ragan aka-ukalarimizga. Yoshidan ko'chat buqolib baqaman degan toza semental so'ragan aka-ukalarimizga, do'sti birodarlarimizga mana tozalardan kelibdi bugun. Jahongir aka, narx qiziq, nech bildingiz aka endi bu? 19,5 yo'q Ilhom. Kelishtirib, yengil qilib aytavering aka. Obunachilar maza qilsa, Maytda Jahongir aka 2 soat, yarim soat, 2 soat, 1 soat tortishib yurishdi kerak yo'q aka. Narxini chiroyli qilib chiqaring. Ozgina video bo'lsin, ma'noli video bo'lsin aka. bo'ldi. Aytyapman 19,5 yo'q, 18,5 million berish. 18 million 500 ming so'm. Ha, 18 million 2,5 oylik semental buqa 18 million 500 ming so'm. Yangi tug'ilgani ham akalar. Ha. 14 million 15 million bo'lyapti. Ichotkidan chiqib, o'tga kirib bo'lgan. Sigirlari bo'lsa, sigirga ham qo'shib beraveradi, sut ichaverar ekan. Ha, cho'ra, idishda ham emsiz o'radi ham. Mana tozasidan so'raganlarga. Mana endi gibrid xunajinga keldi navbat. So'raganlarga obunachilaringiz Ilhomjon. Xudo xohlasa aka, bular kerak bo'lsa sementaldan ham, galishtindan ham kuchli chiqadi. Gibridni baqqallar o'zi biladi aka. Tushungan odam nimali bu? Oyoq qo'llarini qaranglar, baquvvatligini, bo'zayda qaranglar. Semental. Onasi semental. Semental. Endi egasi aytishi bo'yicha endi qora oladi deyapti-da endi menasi. Galishtin, Galishtin. Ham sut yo'nalishiga, ham go'sht yo'nalishiga ketaverar ekan aka. Otasi galishtin bo'lsa, onasi semental bo'lsa, ham go'sht, ham sut yo'nalishiga ketaverar ekan aka bular. Gibridlar o'zi yaxshi bo'ladi aka. Xudo xohlasa birortasi bir nima chiqmagan. Buni ostilarini qaranglar. Ostilarini ham. Ostilarini buni jonivorni piyoladek keladi-ya. Orqalarini qaranglar, pachka bo'lib yotibdi.
Ustiga shunday tuxum qo'ysa, tuxum dumalab tushib ketmaydi. Haqiqatan toza ekan aka. Jahongir aka bu necha oylik aka endi? Bu ham 2,5 oylikka olursan. 2,5 oylikga. 2,5 oylikka. Sutga to'ygan variantidan. Shunaqa. O'tga kirgan to'liq aka. Sutdan necha oladi, Ilhomjon? Jahongir aka narxi qiziq, narxiga necha pul deymiz buni aka? 13 million 500 ming bersin. 13 million 500 ming so'm. Kami bor. Kamiga vodiy bo'lib dastlabga qilib beraman. Aka shunchasidan so'ramayapmiz. Hop. Ko'p emas. Ozgina xayriga o'zingiz bilib o'tibering aka. Ilhomjon yomon aytmadim lekin. Ozgina bu biz yangimiz aka. Ozgina o'tibering xayriga. Go'zal zo'r. Ilhomjon mana 200 ming emas, boshqa emas, 500 ming so'm o'tib 13 million so'm. 13 million. Dastavkasi ichida yana xayri bor. Bo'ldi. Vodiy bo'ylab dastavkasi ichida yana xayri bor. Aloqaga chiqaverasizlar. 500 so'm 500 ming o'tib beraman. Aytilgan narxlar muhim emas. Ha, telefon qilsa bo'ldi. Bo'ldi aka, baylavering. Mana. Oxirgi bo'zaklarimiz aka, oxiri shu. Savayskiy shved. Shved. 40 kunlik bo'ldi. 40 kunlik bo'zak. Aka, mana shu bo'zagingizga o'zim ham qiziqdim. Bu sifati, rangiga emas aka. Mana shu ostiga ishqiboz bo'ldim so'skalariga. Bu so'skalarini qaranglar akalar. Endi Ilhomjon bu tushungan Bu bo'zakni qaranglar akalar. Sigiri bolalar ko'p so'radi. Asha obunachilarga gap keldi. 40 kunlik bo'zak. 40 kunlik. Sut emadi. Demo'radi. Kepay silyosam yalab qo'ygan. Kepay silyos. Kepay yo'radi. Bo'ldi aka. Jahongir aka narxi qiziq aka, necha pul deymiz narxiga? Narxi 10 millionlar yo'q. Siz yopishtirib aytavering aka, xudo xohlasa. 8 million 500 ming bersin. 8 million dastlabga qilib beraman. Vodiy bo'ylab dastavkasi ichida 8 million 500 ming so'm. Yana xayriga Xayri ham bor. Bo'ldi aka, iloyim aytganingiz kelsin. Baraka, Ilhom. Bor aka. Birinchi telefon qilgan odamga yana anchalar tushib beraman. Mana akalar. So'skalari buni bu uzunligini qaranglar. Buni so'skalarini uzunligini jonivordi. Ilhomjon mana. Ostilarini qaranglar akalar mana. Bo'ldi aka, tortavering. Bugunga shu bezaklarimiz. Ishlar bor endi, xudo xolisi Ilhomjon. So'raganlarga sutemlardan ham topib beramiz. Bundan katta 3 oy, 4 oy, 5 oylik xunajinlar ham bor. Bo'ldi aka, mana bugunga mashq xunajinlar, mana shu buqalar ekan. Hammasi xudo xohlasa tozalar ekan. Aka-ukalar, do'st birodarlar, ketkizgan vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. Iloji boricha bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar yangi ochganmiz kanalda. Shunaqa zo'rlaridan chiqarishda davom etamiz biz.